Biologiya fanidan turkcha testlarini ko'rib ketamiz. Demak, birinchi testimiz turkcha o'qib o'sha birato'la tushunib tarjima qilib ketamiz. Aşağıda bir hayvan ve bitki hücresi şematize edilmiştir. Ya'ni quyida o'simlik va hayvon hujayrasi keltirilyapti. Bu hujralar karşılaştırıldığında yaqinlashtiraylik. Bu hujralar karşılaştırıldığında aşağıdakilerin hangisi açısından aralarında farklılık olmadığı görülür. Ya'ni ikkala o'simlik va hayvon hujayrasi taqqoslanilganda quyidagi keltirilgan variantlardagi ma'lumotlardan qaysi birida farqlilik yo'q, ikkalasi uchun ham umumiy xos bo'lgan so'ralyapti javobda. Demak, birin-ketin ko'rib ketamiz. A javobda hujra devorining varlığı, ya'ni bu ikkalasi uchun ham umumiy belgi emas. Chunki hujra devori faqat o'simlikda bor, sellulozali qalin bo'ladi, hayvonda esa berilmagan. B, ya'ni hayvonda yo'q. B variant. Hujra bo'linmasida sitokinezin gerçekleşme shakli. Demak, bu ham umumiylik emas, chunki hujra bo'linishida sitokinezning ro'y berishi o'simlikda boshqacha, hayvonda boshqacha. Ya'ni o'simlikda hujra qobig'i bor va qalin bo'lganligi uchun o'sha o'rtasidan boshlab plazmatik membrana shakllanadi. Hayvonda esa hujra qobig'i yo'q bo'lganligi uchun, ya'ni yupqa to'g'ridan to'g'ri o'sha tashqaridan ichkariga botib kirish hisobiga ajralish ro'y beradi. C variant. Hujra icharisida yer alan organel çeşitleri, ya'ni hujayrasi ichidagi mavjud bo'lgan organoidlar yoki organellalarning turlari deyapti. Bu ham umumiylik emas, chunki boshqa organoidlardan iborat o'simlik va hayvon hujayrasi. Ya'ni farq qiladi. D variant. Hujra ichi iskelet elemanlarının varlığı. Ya'ni iskelet bu o'sha skelet. Sitoskelet tuzilma hisoblanadi. Sitoskeletni bilamiz, barcha evkarot hujayralarga tegishli berib ketilgan bizning kitoblarimizda. Demak, o'simlikda ham, hayvonda ham mavjud. Bizning javobimiz D javobga to'g'ri kelyapti. Eni ham ko'rib qo'yamiz. Kofullarin sayısı va buyukliklari. Ya'ni koful degani bu vakuola deb ataladi biz tilda. Sayısı va buyukliklari. Bu ikkalasi uchun umumiy bo'la olmaydi. Chunki masalan o'simlikda bitta vakuola bo'lsa va nisbatan anchagina katta, hayvonda esa unday emas. Bir necha vakuolar mavjud va ular juda ham kichik bo'ladi. Demak, to'g'ri javobimiz bunda D variant ekan. Keyingi testimiz DNK berilyapti, ya'ni DNA. DNA ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ya'ni DNK'ga bog'liq bo'lgan quyidagi ma'lumotlardan qaysi biri unga xos emas, ya'ni noto'g'ri. A variant. Nukleotid adı verilen monomerlerden yapılmıştır. To'g'ri, nukleotid hisoblanadi buning monomeri. Agar bu yerda nukleoid bo'lganda edi, bu xato, yanlış bo'lardi, ya'ni noto'g'ri javob. Chunki nukleotid bilan nukleoidning farqi bor, bilamiz. Nukleoid bu prokariot, ya'ni bakteriyalarning o'sha halqasimon xromosomasi hisoblanadi. B variant. Hujra bo'linmasi öncesinde kendisini kopyalar. Hujra bo'linayotgan vaqtda o'zini kopiya qiladi, ya'ni o'zini replika qiladi, ya'ni nusxasini. Bu DNK uchun xos, chunki hujra bo'linishdan oldin bilamiz, interfazaning o'sha sintez davrida ikki hissa ko'payadi, o'zini kopyalash orqali. C variant. Genetik bilginin yavru hujraları aktarımında işlev görür. Ya'ni genetik bilgi bu o'sha genetik material, irsiy materialning qiz hujayralarda taqsimlanishi deyilyapti, ya'ni ma'nosi. Bu ham to'g'ri ma'lumot. O'zini o'zi o'sha hosil bo'layotgan qiz hujayralarda, yangi hujayralarda o'zini o'zi taqsimlaydi. D variant. Hujradagi
proteinlar DNA'dagi belgi üzerinden sentezlenir. Ya'ni hujradagi protein bilamiz bu oqsillar DNK'dagi o'sha belgi, ya'ni gendan sintezlanadi. Bu ham to'g'ri ma'lumot. Bizga yanlish, ya'ni xatosi kerak edi. Variantni ko'ramiz. Canlılardaki DNA'ların farklılığı sadece nükleotitlerin dizilimine dayalıdır. Ya'ni tirik organizmlardagi, jonlilardagi DNK'larning farq qilishligi faqatgina nukleotidlarning o'sha ketma-ketlik, ya'ni nukleotidlarning soniga, uning qanday joylashishiga shunga bog'liq deyapti farqliligi. Bu ma'lumot endi haqiqatan ham DNKga bog'liq emas, DNKga xos emas. Chunki DNKning barcha tirik organizmlardagi farqliligi faqat tarkibidagi nukleotidlarning soniga emas, balki DNKning o'sha boshqa xususiyatlariga ham bog'liq. Uzunligi bo'lishi mumkin. Xullas shunaqa. Demak, bunda to'g'ri javob variant bo'ldi. Keyingi savol. Bir tavuk ve horozun çiftleşmesinden elde edilen yumurtalar kuluçkaya alınıyor. Yani bir tavuk ve horozning juftlashtirishidan hosil bo'lgan tuxumlar inkubatsiyaga solinyapti. Yumurtadan chiqqan civcivlerin tüy rengi, tuxumdan chiqadigan jo'jalarning tüy rengi, ya'ni pat rangi, ibik bichimi, ya'ni tojining shakli, tepalik shakli, tepalik bu o'sha ayrim tovuqlarda bilamiz, boshini, ya'ni kallasini ustki qismida pati har xil shaklda bo'ladi. Ana shuni aytilyapti. Va kuyruk bichimi, kuyruk bu dumga to'g'ri keladi. Dumning shakli, ya'ni holati gibi bazı karakterlerle ait özellikler bakımından birbirlerinden farklılık gösterdiği gözlemleniyor. Yani mana shu belgilarda tuxumdan chiqqan jo'jalar shu belgilar bilan bir-biridan farq qilyapti. Qaysindadir shu boshida qandaydir bir tutam popigi bor, qaysindadir yo'q, qaysindadir shakli boshqacha. Ular shunaqa ma'noda ketyapti. Kimdadir pati qora, qaysindadir sariq, qaysindadir oq. Endi shartni o'qiylikchi. Civcivler arasındaki bu farklılığın ortaya çıkmasına aşağıdakilerden hangisinin katkı yapması beklenmez? Yani jo'jalar orasidagi bu farqlilikni yuzaga chiqishligida quyidagilardan, ya'ni pastdagi keltirayotgan variantdagi ma'lumotlardan qaysi biri ya'ni hissa qo'shmaydi? Mana shu yuqoridagi farqlilikka qaysi ma'lumot hissa qo'shmaydi? A variantni ko'ramiz. Gametlerin oluşumu sırasında crossing over, yani bu crossing over o'zimizdagi olayının gerçekleşmesi. Bu ma'lumot endi to'g'ri, chunki crossing over meyoz 1da o'sha jinsiy ko'payishda kuzatilib, meyoz 1da gametalarning gomolog xromosomadagi chalkashinishi, ya'ni o'sha ota-onadan farq qiladigan turli kombinatsiyalar paydo qilishini ta'minlab beradi. Bu yuqoridagi farqlilikka hissa qo'shadi genetik nuqtai nazardan. B variantni ko'ramiz. Meyozda homolog kromozomların şansa bağlı olarak kutuplara gitmesi. Ya'ni o'sha meyoz jarayonida deyilyapti, gomolog xromosomalarning şansa bağlı olarak kutuplarga ketmasi, ya'ni bilamiz, qutblarga qat'iy bir tomonga qaysidir biri, qat'iy bir tomonga qaysidir biri o'tmaydi, balki har xil variantlarda o'tadi. Demak, bu ham o'sha turlilikni keltirib chiqaradigan bir asos hisoblanadi. Ya'ni yuqoridagiga hissa qo'shadi. D va C variantni ko'ramiz. Her bir civcivin oluşumu için birleşen gametlerin farklı genotipte olması. Ya'ni ana shu ota-onani o'sha qo'shilayotgan gametalari farkli genotipda bo'lishligi. Bu ham to'g'ri ma'lumot, chunki bilamiz, har xil xromosomalarda har xil genlar joylashgan, ya'ni xromosomalari ham bir xil standart emas. O'sha turga qarab har xil sonda bo'ladi va har xil o'sha karotipni belgilab beradi. Shu nazarda tutilyapti. Haqiqatdan gametalar qo'shilib har xil kombinatsiyani hosil qiladi. Deylik,
Resessiv yoki heterozigot yoki gamozigotda. Dominant holatda. D variant. Bir yumurtaning cho'k sayidagi spermdan biri tarafidan döllenmesi. Ya'ni bitta tuxum hujayrani cho'k sayidagi, ya'ni ko'p turli urug' hujayra tomonidan urug'lantirilishi deyilyapti. Bu ham to'g'ri, chunki masalan minglab millionlab urug' hujayra o'sha tuxum hujayrani urug'lantirish uchun masalan deylik ishtirok etadigan bo'lsa, uning o'sha kombinatsiyalar orasidan qaysidir biri, ya'ni bir-biridan farq qiladi-yu, qaysidir biri urug'lantirishi nazarda tutilyapti. Bu ham o'sha xilma-xillikni keltirib chiqaradi. E variantini ko'ramiz. Yumurtalarin kuluchka süresince farklı sıcaklıklarla maruz kalması. Kuluchka bu inkubator edi. Tuxumlarning inkubatorda turli issiqlik, sıcaklık, ya'ni issiqliklarni ta'sir ettirishligi, haroratning o'zgarishi deyapti. Endi bu ma'lumot genetikaga bog'liq emas, haroratning o'zgartirilishi inkubatsiyani ichida bu ta'sir qilmaydi. Genetikaga, ya'ni o'sha tuy rangi, ibik bichimi ana shu belgilarni yuzaga chiqarishiga, ya'ni o'zgarib qolishiga, bir-biridan farq qilishiga ta'sir qilmaydi, balki o'sish sur'atini tezlatishi, sekinlashtirishi, hajmini o'sha kichik katta qilishi mumkin. Shunga ta'sir qiladi xolos. Demak, bu savolda bizning to'g'ri javobimiz E javob bo'lar ekan. Endi keyingi savolni ko'ramiz. Turkiyaning biologik çeşitliliğinin yüksek olmasının nedeni, yani Türkiye'nin o'sha biologik turli tumanligini yuksak, ya'ni yuqori bo'lishligini, turli tumanligini ko'p bo'lishligini sababi nima deb so'ralyapti. 3 ta ma'lumot keltirilibdi. Birinchisi, uch qit'a arasında bazı canlıların geçiş yolları üzerinde bulunması. Turkiyani bilamiz, ya'ni 3 qit'a, ya'ni o'sha o'rtasida joylashgan Yevropa, Osiyo va Afrika. Mana shu joyda ba'zi jonlilarning geçish yo'llari, ya'ni o'tish yo'li migratsiyasi deb aytilyapti. Migratsiyasining bo'lishligi. Bu haqiqatdan ham to'g'ri keladi. Turkiya aynan shunday davlat. Birda olamiz hozircha. 2. Birbirine çok yakın bölgelerinde farklı iklim tiplerinin görülmesi. Bu ma'lumot ham demak har xillikni ta'minlab beradi. Chunki Turkiyani o'sha ko'radigan bo'lsak, tog'li, o'sha dengizi ham bor, demak tog'li rayonlar, tog'oldi, xullas shunaqa qismlardan iborat. Aslan Turkiya tog'li mamlakat, o'sha baland pastliklardan iborat. Ya'ni bir-biriga yaqin qismda harorat, iqlim ham har xil bo'ladi. 3. Farklı yer yüzü şekillerine sahip olması. Bu ham to'g'ri, o'sha aytdik, tog'li hudud, mintaqa. Ya'ni har xil shaklni paydo qiladi va u yerda ham organizmlar turli tumanlikni ta'minlab beradi. Endi bu yerda javob yalnız B, yalnız 2, bu hammasini oldik biz. E javobga to'g'ri keladi. 1, 2, 3. Endi shu o'rinda biz Turkiyani o'rniga O'zbekistonni qo'yib ishlab ko'ramiz. Masalan, O'zbekistonning o'sha biologik xilma-xilligini yuksakligiga nima sabab, nima ta'minlaydi? Masalan, variantlarni o'z holida qoldiramiz. Birinchini qiyoslab ko'ramiz O'zbekistonga. 3 qit'a arasida ba'zi jonlilarim yo'q, bunday emas. O'zbekistonda 3 qit'a emas, lekin savoldan masalan tushadigan bo'lsa, deylik Osiyo yoki O'rta Osiyo hududida O'zbekistonda migratsiya, hayvonlarning migratsiyasi deydigan bo'lsa, bu javob to'g'ri hisoblanadi. Chunki masalan aslan havo orqali migratsiya bo'ladi O'zbekistonda, ya'ni qushlar. Agar qushning o'rniga boshqa hayvon beradigan bo'lsa, menimcha to'g'ri kelmaydi u. Ikkinchi, bir-birini, ya'ni bir-biriga yaqin bo'lgan o'sha qismlarida, O'zbekiston qismlarida farqli iqlimning paydo bo'lishligi. O'zbekistonda ham demak turkiyachalik tog' ko'p bo'lmasa-da, lekin tog' bor. Shuni hisobiga bu ma'lumot ham to'g'ri bo'ladi. Ya'ni tog'oldi qismlari, dasht yoki cho'l zonalarimiz bor yoki o'sha daryoning ikki yoni to'qay qismlari, ya'ni farqlilikni ta'minlab beradi. 3ni ko'ramiz. Farklı yer yüzü şekillerine sahip olması. Yani turli shakllar.
Bu ham o'sha 2 ga o'xshab ketadi, ya'ni dasht, cho'l, tog', tog'oldi, mana shu qismlar. Aynan shu savolda berilgan ma'lumotga ko'ra oladigan bo'lsak, O'zbekiston uchun 2-3 javob to'g'ri bo'ladi. Xo'p, keyingi savol, ya'ni oxirgi savolimiz, ya'ni 5-savol. Aşağıdaki şekilde insanın sindirim organlarında kimyasal sindirimi uğrayan bazı maddeler, yani K, L, M harfleriyle simgelenmiştir. Yani quyidagi diagrammada, figurada, shaklda insonning o'sha hazm organlarida kimyoviy moddalarni o'sha K, L, M harflari bilan belgilanyapti. Buna göre K, L, M harflerinin temsil ettiği besinlerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? K, L, M bilan belgilangan qaysidir o'sha moddalar bor, kimyoviy moddalar. Mana shular, ya'ni K, L, M harflar o'rnida keladigan moddalarga bog'liq juftlashtirilgan moddalar qaysilar deyilyapti. O'zi berib qo'yibdi tartib bilan K, L, M. K ni ko'proq beryapti, ya'ni faqat K ni o'zini beryapti og'iz qismida. Me'da, ya'ni oshqozonda L berilyapti. Inji bağırsak, ya'ni ingichka ichakda K, L ikkalasi ham va qo'shimcha M harfi ham berilyapti. Bunga ko'ra biz og'izda qaysi biri, oshqozonda qaysi biri, ingichka ichakda qaysi biri bo'lishligini topishimiz kerak ekan. Xo'p, A javobni ko'radigan bo'lsak, K, ya'ni og'izda bo'ladigani protein deyilyapti. Ya'ni bu parchalanishga misol bo'lyapti. Og'izda oqsil parchalanadimi? Yo'q. Bu javob tabiiy chiqib ketadi. 2B ni ko'ramiz. Karbonhidrat, ya'ni bu o'sha uglevod hisoblanadi. Haqiqatan og'izda uglevod parchalanadi. Buni bilamiz. O'sha non masalan qancha ko'p chaynalsa, shuncha shirin mazasi chiqadi. Ya'ni og'izdagi so'lak fermenti parchalab beradi uglevodni. Lekin oqsil yog'ni emas. O'zidan o'zi bizda B bilan D variant qoldi. Ikkalasini solishtiramiz. L harfiga keladigan bo'lsak, oshqozonda parchalanish kerak ekan. Oshqozonda B va D ni solishtiramiz. Protein va yog', oqsil va yog'. Oshqozonda bilamiz fermentlar tarkibida pepsin fermenti bor edi, adashmasam, ya'ni o'sha oqsilni parchalab beradi. Endi inji bağırsak, ya'ni ingichka ichakda M ni so'rayapti bizdan. Ingichka ichakda bilamiz uglevod ham, oqsil ham, yog' ham parchalanadi. K, L bu oqsil va uglevodga chiqib ketdi. O'zidan o'zi M ga yog' qoldi. Demak, bunda to'g'ri javobimiz B variant bo'lyapti.